turamiz efirimizga. Так, asa boshladik. Birinchi omadli insonimizni aniqlaymiz, azizlar. Ketdi. Barchaga omad, azizlar. Так, 88lik 657 04 44 raqami. Tabriklaymiz, siz birinchi bo'lib raqamingiz chiqdi. Hozir o'yin degan yerga o'tamizdan siz uchun aylantiramiz. Agar Redmi degan yozuv chiqsa, siz telefonimiz egasini aylanasiz. Agar o'yin degan yozuv chiqsa, siz o'yinimizda qolib, keyingi o'yinlarimizda ishtirok etasiz. Yettasi omad. 0444 abonent. Ha. O! Bir deganda bir deganda chiqdi. Bir deganda, azizlar, judayam nima deydi, ansat hal bo'lib qoldi. Bir deganda telefonimizni egasi aniqlandi. 0444. Shunday ekan, azizlar, ko'rib o'tganingizdek, efirda hozir Redmi 5 telefonimizni, 5 telefonimizni egasi aniqlandi. Bir dona telefonimiz уже o'z egasini topdi. Yana 4 dona telefonimiz bor, azizlar. O'yinda bemalol ro'yxatdan o'tib, ishtirok etib, qolgan telefonlarimizni egasini aylanishingiz mumkin. Bugungi omadi kelmagan insonlarimiz, Xudo xohlasa, hali o'yinimiz davom etadi. Ro'yxatda borsiz, ikki marta ro'yxatda o'tganlar bo'lsa, обязательно qoladi, список larda turadi. Shu ro'yxatda o'tganlarda qolgan 4 dona telefon o'yinimizda обязательно ishtirok etadi. Bugun yana undan tashqari 5 dona obunachimizga, kontakt qo'shgan obunachimizga 5 dona braslet подарок qildik. Ular ham, Xudo xohlasa, keyingi o'yinlarimizda qatnashadi обязательно. Yana 4 dona telefonimiz bor. Undan tashqari yana sovg'alarni qo'yamiz, azizlar. Hech kimni xafa qilmaymiz. Shuning uchun bizani qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Efirimizni girib, efir полный boshidan oxiridan ko'rsangiz, hamma narsani чётко etib, efirda ko'rsatib, nishatib, ro'yxatda o'tganlarni список qo'shib, random ilovasini nishab ulaganlarimiz, nishab o'yin o'tirganlarimiz hammasi efirimizda bor. Bemalol o'tib, efirimizni ko'rib, nima desam bo'ladi, bemalol ishonch hosil qilishingiz mumkin. Shunday ekan, bizani kuzatishda davom etamiz. Подписка bo'lmaganlar подписка bo'lamiz. Telegram, Instagram, YouTube kanallarimizga hammasini obuna bo'lib, videolarimiz oldingizdan chiqib qolsa, mabodo e'tiborsiz qoldirmang. Boshidan oxiridan ko'rsangiz, like bossangiz, kommentariy yozsangiz, reka chiqishsa, bizani YouTube'dagi, Instagramdagi nima desam, statusimizni ko'tarishga ko'maklashgan bo'lasiz va bizadan albatta поддержка laringiz uchun har doim shunday sovg'alar, подарка lar, qimmatbaho narsalar qo'yilib boriladi. Ellikalaga dursun ahil o'yla, rayonimiz bahani. Katta bola cho'ntaklar, polibag, pachka limonlar, поддержка.